Onang. Jobir, bacham, ketmon olib kel. A, voy блядь, buni yana tutana o'qitibdi. Jobir, ketmonni olib kel. Gel deysizmi? Ha, onang emgur. Urib o'ldiraymi shuni? Ketmonni olib kel, Jobir. Beraki. La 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 la. Ey Jobir, ota bera nersh qilyapsan, la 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 qilasan. Ketmon deyapman senga, ketmon. A? O, Jobir, yaxshi yo'l bilan tushuntiraymi yo urib tushuntiraymi? Hay, yaxshi yo'l bilan tushuntiring, hay. Yur bu yoqqa, bacham. Buni ichida tuz bor. Tuz desam shuni olib kelasan, tushundingmi? Aydani, tuz shu edimi? Ha. Ay. Biron kishini ustidan yozaydigan paytim ruchka desam, ana shuni olib kelasan. Aydani, ruchka shu edimi? Shu ruchka. Ha. Jobir, bu nima bu? Bilmasam? Bu suv bu. Ha, suv shumi? O'tgan safar sani deb hamma yog'imni o'l qilib tashladi bobomroq. Yomon qilgan edi. Suv desam mana shundan suv yetasan menga, tushundingmi? Tushundim. Ana bu uyga eng kerakli narsa, ketmon. Nima ekan bu, Jobirjon? Ha? Voy, onasini emsin, bu garang jonimga tegdi bu. Dada, nima qilmoqchisiz? Jobir, senga oxirgi shans. Men aytganlardan qaysi biri esingga qoldi? A? Voy, блядь. Yordam beringlar! O'zi yashaganlar agar kechigitmasa o'zi yashaganlar.